Assalomu alaykum qadrdonlar. Men sizlarga hozir bir kichkina ogohlantirish bilan chiqmoqchiman. Bu kredit masalasida. Hozir kredit masalasi bo'yicha judayam qattiq tartib intizom rejim ketayotgan jarayonda ham shu mashinalar juda ko'payib ketibdi. Kimdir oilasidan kasal bo'libmi yo bir o'ta zaruratdan, qarzdorlikdan yo bir oyligini vaqtida ololmasdan, tirikchilikdan qiynalib, o'ta og'ir paytda majbur kredit olishga majbur bo'ladi. Kredit olish ham orzu havas emas, faqat shunaqangi majbur bo'lib qoladiki, shu paytda hamma jarayonga, hamma takliflarga rozi bo'lib qoladida. O'sha paytda shunaqangi mashinalar chiqibdiki, kredit hujjatlari hammasi muammo yo'q. 420 ming, 350 ming, 500 ming to'lov qilsangiz 120 milliongacha kredit olib beramiz, 50 million beramiz, 10 million, 5 million va hokazo. Sizni ehtiyojingizdan kelib chiqib olib beramiz deyishyapti. Bularga aslo umuman ishonmayman. O'ta hushyor bo'lamiz. Iloji boricha shu videoni ko'proq odamlarga tarqatinglarki, lekin ko'pchilik biladi, hozir hammaning aqli joyida, kalla joyida, lekin soddalik qilib yo ehtiyojli, juda muhim, o'ta majbur holatda bilmasdan ishonib mashinaga aldanib qolmang. To'g'ri, 300 ming, 400 ming, 500 ming pul bilmay to'lab qo'ysangiz hech nima emas. Restoran qilib yuborasiz, lekin shu mashinalarga o'sha pul bormasin. O'zi pulga muhtojlikdan kredit olinadi. Bular muhtoj odamdan kredit olib beramiz deb 400 ming, 500 ming talab qilishyapti. Men hozir bularning rasmini, videosini sizlarga skrin qilib olganman, tashlab beraman. Aynan shu insonlardan hushyor bo'lsanglar, shunga o'xshash boshqa ya'ni mashinalardan o'ta hushyor bo'lishinglarni so'rab qolaman. Ko'proq shu videoni insonlarga tarqataveringlar, aldanib qolishmasin, iltimos. Mana rasm videodagi ayolni yozuvlarini ko'rdinglar. Iloji boricha shuni ko'proq tarqatinglarki, tegishli tashkilotga yetib borsin. Shu ayol baribir O'zbekiston fuqarosi, O'zbekistonda yashaydi. Shuni tanigan bo'lsa, bilgan bo'lsa, chora tadbir ko'rib, shunga ma'muriymi, jinoyiymi javobgarlikka tortilishini so'raymiz. Yetib borsa, ko'rishsa, bilmayman, o'sha qanaqa ishvor ko'rishadi. Shunga iltimos, ko'proq tarqatinglar. Bunga o'xshagan boshqa mashinalarni ham ildizini quritsin. Xalqni aldab pul olishyapti bular.